burun og'rishi, tomoq og'rishi va yo'tal ko'p uchraydi. Ayniqsa qish payti. Shamollash, COVID-19 va gripp qanday farqlanadi? Tana harorati 37.8 yo baland bo'lsa, test qildiring. Chunki isitma COVID-19 alomatlaridan biri. Test negativ kelgunicha butun oilangiz bilan o'zingizni boshqalardan ajrating. Isitma grippning ham belgisi, lekin shamollashda u kam uchraydi. Faqat aksiryapsizmi? Bu shamollash shaklidir. Baribir salfetkaga aksiring va uni chiqindiga tashlab qo'lni yuving. Burun og'sa yoki bitsa, bu aftidan shamollash. Biroq tam yo hid bilmaslik COVID-19 alomatidir. Yo'talga qarab kasalni farqlash ancha qiyin. Ammo COVID-19 bemori kun bo'yi jami 1 soatdan ko'p yo'taladi. 24 soat ichida kamida 3 marta qattiq va kuchli yo'tal tutadi. Ko'p yo'talsangiz va nafas olishga qiynalsangiz, test qildirish lozim. Qo'l yuvish, niqob taqish va masofa saqlash muhim. Ular sizni ham koronavirus, ham boshqa kasallardan asraydi.